nemis tilidan b bir daraja darslari hammaga assalomu alaykum do'stlar studiyada men feruza o'ralova sizning nems tili o'qituvchingiz do'stlar ekrandan uzoqlashmang bugungi darsimiz aynan sizning talablaringizdan kelib chiqqan holatda ya'ni ko'pchilikni qiynayotgan qiynalayotgan mavzulardan biri konyuktiv mavzusini boshlaymiz albatta daftar va ruchkalaringizni o'zingiz bilan tayyorlab qo'ying do'stlar biz bugun 62 ikkinchi darsimizda konyuktiv ya'ni shart mayli mavzusini sizlar bilan birgalikda o'rganib chiqamiz orangizda abituriyentlar bo'lsa ham nemis tilini yaxshi o'rganib sertifikat olaman deganlar bo'lsa ham albatta bu mavzuimiz siz uchun juda ham kerakli va foydali mavzulardan biri demak do'stlar boshladik demak konyektiv bu amalga oshmaydigan orzu tilak gumon niyat va taxmin va bundan tashqari buyruq kabi ma'nolarni ifodalaydi eslab qolamiz do'stlar orzu istak ya'ni gumon niyat taxmin va buyruq kabi ma'nolarni biz ularni ma'nosida konnektiv mavzusidan foydalanamiz va bunda fel aniqlik maylidek xuddi oltita zamon shakliga ega bo'ladi biz bu mayllarni allaqachon o'tganmiz agar siz darsimizni boshlanganidan hozirga qadar diqqat bilan tirishqoqlik bilan o'rganib kelayotgan bo'lsangiz sizga bu mavzu qiyinchilik tug'dirmaydi ya'ni xuddi zamonlardek maylidek oltita zamon shakliga ega biz buni albatta siz bilan darslar davomida yana ko'rib chiqamiz demak o'zining yasalishi qo'llanilishi va anglatgan ma'nolari jihatdan aniqlik maylidan farq qiladi ya'ni aniqlik maylini biz o'tganmiz bu o'zini yasalishiga ko'ra va qachon qay holatda qo'llanilishiga ko'ra farq qiladi farqini albatta biz ko'rib chiqamiz bundan oldin albatta mana shu qoidaga e'tibor bering iloji bo'lsa daftaringizga ham yozib olishingiz mumkin chunki konnektiv bu abituriyentlarda testda chalg'itadigan ko'pchilikni adashtiradigan mavzulardan desam ham bo'ladi demak konnektiv sodda zamon shakllarining yasalishi qanaqa masalan biz hozir prezens konnektivdan boshlaymiz prezensni bilasiz bu hozirgi zamonni bildiradi va qanaqa qo'shimcha olishni ham bilasiz bir eslab olamiz hop birinchi shaxsda qanday qo'shimcha oladi malades agar siz i qo'shimchasini olishini aytgan bo'lsangiz demak siz darsni yaxshi to'g'ri o'zlashtiryapsiz va ko'plikda qanday qo'shimcha oladi to'ppa to'g'ri ko'plikda n qo'shimchasini oladi faqatgina irdan boshqa aha demak davom etamiz albatta bu jadvalga ham e'tibor beramiz va konnektivning sodda zamon shakllari prezens va preteritum konnektivga kiradi ya'ni sodda zamon shakllariga prezens va preteritum konnektivni biz preensi sodda ya'ni konnektivning sodda zamon shakllariga olar ekanmiz va barcha fe'llar present konnektiv shakli fe'l o'zagiga i sufiksini ya'ni qo'shimchasini va shaxs son qo'shimchalarini qo'shilish orqali yasaydi barcha fe'lga i va shaxs son qo'shimchalarini qo'shish orqali yasar ekan va e'tibor beramiz do'stlar adashib ketmaymiz uchinchi va uchinchi shaxs birlikda ya'ni birlikda fe'l shaxs son qo'shimchasini olmaydi uchinchi shaxs birlikda hech qachon u shaxs son qo'shimchasini olmas ekan masalan mana ekran orqali ham ko'rib turibsiz birlik va ko'plik shaklini biz lezen fag'n larnen vanden fe'llarini ma'nosini tarjimasini yaxshi bilamiz demak lezen bu o'qimoq ixlezeilez va e'tibor bergan bo'lsangiz ikkinchi shaxsda lizen fe'li lis so'ziga i qo'shimchasi qo'shilyapti va st ya'ni shaxs son qo'shimchasini olyapti uchinchi shaxsda ham xuddi birinchi shaxs kabi tuslanyapti ilize er re zi liza ya'ni siz buni ko'rib nima uchun liza bo'ldi uchinchi shaxsa t olardi deb noto'g'ri adashib testni belgilab qo'ymasligingiz kerak testda juda yam chalg'itadi ya'ni a javobga iliza b javobga masalan er list va s javobga er liza deb yozib qo'yish mumkin va boshqa variantlar ham bo'lishi mumkin siz agar bugungi darsni ko'rmasangiz albatta uchinchi shaxs bo'lganda kontentga qarab r er list ya'ni t olganligini qo'yib qo'yishingiz mumkin lekin siz bugungi darsni ko'rdingiz bu xatoni aslo qilmaysiz demak davom etamiz va farin fe'lini bilasiz bu kuchli fe'l va ikkinchi va uchinchi shaxs birlikda o'zagidagi a harfi umlot olishini ham albatta yaxshi o'zlashtirgansiz demak do'stlar e'tibor beramiz bu yerda farn fe'li ham birinchi va uchinchi shaxsda bir xil tuslanyapti ikkinchi shaxsda i qo'shimchasini va shaxsonga biz qo'shatgan, ya'ni ikkinchi shaxsda s t qo'shimchasini qo'shar edik mana shu qo'shimchalarni olyapti va lernen fe'li ham venden fe'li ham xuddi mana shu tartibda bo'ladi endi esa do'stlar ko'plikda qanday bo'ladi yaxshilab diqqat bilan e'tibor beramiz demak wer lesen, wer fahren, wer lernen wer wenden. ya'ni infinitiv holicha biz oldin qanday o'rgangan bo'lsak xuddi mana shu tartibda turibdi va endi esa ikkinchi ya'ni ierga e'tibor beramiz iyerda esa iyer har doim ko'plikda boshqa ko'plik shaklidan ajralib turishni yaxshi ko'rganligi sababli u ko'plikda barcha ko'plik shakli n qo'shimchasini olib tuslanganidek iyer bunaqa tuslanmaydi siz buni birinchi darslarimizdan beri ko'rgansiz o'rgangansiz har safar aytib buni yaxshi eslab qoldingiz demak bu yerda ier ham e'tibor beramiz do'stlar s qo'shimchasini olyapti ya'ni s emas n qo'shimchasi do'stlar e'tibor beramiz agar siz buni do bilan almashtirib qo'ysangiz testda noto'g'ri javobni belgilab qo'yishingiz mumkin demak it qo'shimchasini olyapti ya'ni shaxs son qo'shimchasi t va qoida bo'yicha i e, qo'shimchasini barcha fe'llar olyapti va uchinchi ya'ni z hurmat shaklida ham ular ma'nosida ham z shakli bir xil vrga o'xshab tuslanyapti albatta do'stlar buni yaxshilab eslab qolishga harakat qilamiz zayn fe'li presen konyektivda i e, sufiksini olmaydi va quyidagicha tuslanadi ya'ni biz e'tibor beramiz zayn fe'li bu bo'lmoq degan ma'noni bildiradi va bu mustaqil fe'l emas yordamchi fe'l masalan zaynni biz ix ben qilib tuslar edik lekin bunda biz ixben emas qoida bo'yicha biz e qo'shimchasini qo'shib ix zayni emas ix zay, zay tarzida tuslashimiz kerak ya'ni birinchi va ikkinchi shaxs e'tibor bergan bo'lsangiz bir xil faqat ikkinchi shaxsda aslida bir ikki uch shaxslar deyarli de asosi zay bo'lib va unga qo'shimchalar qo'shilyapti birinchi va uchinchi shaxsda qo'shimcha qo'shilmagan ya'ni bir xil tuslanadi ikkinchi shaxsda esa s qo'shimchasini olgan endi esa ko'plikka e'tibor beramiz ko'plikda zay va qoida bo'yicha barcha fe'llar i olishini inobatga olgan holatda i va ko'plik shakli n n qo'shimchasi qo'shilyapti faqatgina u yerda har doimgidek t qo'shimchasiga e'tibor beramiz bu jadvalni ham eslab qoling va yaxshilab eslab qolishga tushunishga harakat qilamiz va hozir esa biz preteritum konnektiv mavzusini ya'ni preteritum konnektivda qanaqa bo'lishini ko'rib chiqamiz demak kuchsiz fe'llarning preteritum ya'ni preteritum konnektiv shakli aniqlik maylidagi kuchsiz fe'llarning preteritumga o'xshash bo'ladi ya'ni bu qanday bo'ladi yaxshilab qoidaga e'tibor beramiz kuchli fe'llar haqida gap ketmayapti kuchsiz fe'llarning preteritum konnektiv shakli aniqlik maylidagi kuchsiz fe'llarning preteritumiga o'xshab tuslanadi ya'ni shunga o'xshash tarzda bo'ladi xuddi ich ix libimas ilemas ixlabti du lepts ya'ni bunga har doimgidek qoida bo'yicha bo'lyapti va t qo'shimchasi qo'shilyapti harfi demak ar hey is lepta xuddi birinchi va uchinchi shaxs bir xil tuslanyapti va ko'plikda ver lepten er lepted the lepten ya'ni har doimgidek er alohida qolgan barcha olmoshlarimiz ko'plikda bir xil tuslanyapti va do'stlar e'tibor beramiz kuchli fe'llarning ushbu shaklini yasash uchun kuchli fe'llarning pritirtum shakli o'zagiga e suffiksini va present konnektiv ya'ni presens konnektivning shaxs son qo'shimchalarini qo'shar ekan va kuchli fe'l o'zagiga a o u unli tovushlari umlot oladi e'tibor beramiz o'zi a o u un, unlilari umlot olar edi demak bu yerda ham kuchli fe'l o'zagidagi quyidagi uchta unli harflarimiz umlot oladi masalan ih fg va mana birinchi ikkinchi uchinchi shaxs hammasida umlot olgan ko'plikda ham umlot olyapti albatta e'tibor beramiz va keyingi qoidaga ya'ni misolga ham o'tamiz demak er ins institut u ta'tildan keyin institutga qaytib kelganda edi ma'nosida tarjima bo'lar ekan agar biz shunchaki er kam yoki er comt deydigan bo'lsak qaytib keldi qaytib keladi bo'lib qolishi mumkin lekin bu yerda bu u ta'tildan keyin institutga qaytib kelgan edi ma'nosida kelyapti va ba'zi bir kuchli fe'llar do'stlar e'tibor beramiz pkonyektivda ikki xil ko'rinishga ega bo'ladi ikki xil ba'zilari bu degan hammasi emas ba'zilari ikki xil ko'rinishga ega bo'ladi masalan halfnni half yoki halfa halfi hlf tarzda ham bo'lishi mumkin shtarben shtarb shtarba oda storbe, werfen, gelten, beginnen, schwimmen va bundan tashqari heben kabi fe'llar bunga misol bo'la olar ekan demak biz sizga yanada oson tushunarli va qulay bo'lish uchun har ikkala holatni ham ekranga doskaga yozib qo'yganmiz siz albatta buni iloji bo'lsa ekraningizni pauza qilib yozib olishingiz yoki ekranni skrinhot qilib olishingiz mumkin va do'stlar e'tibor beramiz noto'g'ri tuslanadigan zayn tun e'tibor beramiz zayn tun giyen va shtiyen fe'llarining prifirtum konnektiv shakli kuchli fe'llardek yasaladi eslab qolamiz qaysi fe'llar demak to'rtta fe'limiz zayn ton geyin va shtiyin fe'llarining konnektiv prefirtum konnektiv shakli kuchli fe'llarga o'xshab tuslanadi ya'ni yasaladi masalan ih vig'e ivig'a do veg'est ervig'e xuddi birinchi shaxsga o'xshab va ko'plikda verveg'an ervig'at zivegn tarzida bo'lar ekan ya'ni bu kuchli fe'llarga o'xshab yasalyapti va e'tibor beramiz do'stlar noto'g'ri tuslanadigan happen varden bringen fe'llari esa pretirtum konnektivda umlov olar ekan eslab qolamiz qaysi fe'llar demak habben varden va bringen fe'llari demak konnektivda umlov oladi endi bitta eslab olamiz biz habbin felini va bringen fe'llarini ikkala fe'l ishtirok etganda qaysidir mavzuda biz eslatib o'tganmiz ya'ni mana shu fe'llar kelganda mana shunaqa mana shunaqa holat bo'ladi deb qaysi mavzuda eslab ko'ramiz agarda siz eslolmagan bo'lsangiz demaysiz, zayn ya'ni bizni artikllar bo'yicha darsimizni yaxshi o'zlashtirmagansiz yoki e'tibor bermagan bo'lishingiz mumkin ya'ni noaniq artiklning qo'llanilishi mavzusida biz eskip habin va bringen so'zlari kelganida haben oen va eskipt fe'llarida ya'ni iborasidan keyin biz noaniq artikl akusatida kelishini o'rgangan edik lekin bu yerda artikl haqida gap ketmayapti va biz o'rgangan uchta fe'l ham yo'q va demak bu yerda de, haben varden va bringen bor Nicht brauchen, ya'ni brauchen fe'li bringen bringin fe'li bor demak e'tibor beramiz va bular umlo olar ekan masalan hatte, hachi ich hatte, ich hatchi vurdi yerdi bga e'tibor beramiz do'stlar bu yerda umlov olganda talaffuzi o'zgaradi masalan baxch biz buni baxch b bih ya'ni a umlov olganda i shaklda talaffuz qilinishi kerak bih modal fe'llar zollin va vollindan tashqari boshqa modal fe'llarning barchasi umlov oladi eslab qolamiz atiyb faqat zollin va vollin ya'ni kerak shart zolin vollin esa xohlamoq degan ma'noni bildiradi mana shu fe'llar demak umlod olar ekan desak xato bo'ladi albatta chalg'ib qolmaymiz do'stlar zollin va vollin umlod olmaydi mana shu ikkita fe'ldan boshqa barcha modal fe'llar umlod olar ekan masalan jarfen jorfin edi bu jarfin jo ken müssen, mögen va wissen fe'llari va do'stlar siz ko'pchiligingiz hayron qolgan bo'lishingiz mumkin chunki modal fe'llar mavzusida xohlamoq fe'lini ich ich möchte, mag, ich ixvel deymiz lekin modal fe'llarda xohlamoq fe'li mögen va wollen bor meten qayerdan keldi metendi ma'nosi qanaqa deb ko'pchilik tushunmaydi do'stlar e'tibor beramiz Mögen bu modal fe'lning asosiy infinitiv shakli meshti bo'lib o'zgarganda bu konnektivda meshti bo'lib ya'ni ma'nosi yanada kuchayib meshtiga o'zgarib ketadi mana endi bilib oldingiz mehtini asosi nimada nima sababdan biz modal fe'llarni xohlamoq modal fe'li ikkitaligini bilamiz bilamizu lekin aytayotganimizda biz buni ich möchte, o'zimiz bilmagan holatda ich möchte, ich mag, ich will deymiz endi esa bilib oldingiz mögen fe'lining asosi ya'ni mögen fe'lidan konnektivda bo'lib o'zgarishini va keyingi wissen, wüste. endi do'stlar keyingi qoidaga o'tamiz Konnektivning qo'shma zamon shakllarining yasalishi ya'ni konnektivning qo'shma zamon shakllari perfekt va plyus comperfekt e'tibor beramiz perfikt plus comperfekt konnektiv futur ans und futur vy ya'ni futur 1 va futur 2 va passiv konnektivlar konnektivning qo'shma zamon shakllariga kiradi qo'shma zamon shakllari demak konnektivning bu qo'shma zamon shakllari aniqlik mayli qo'shma zamon shakllari tarzida ularga o'xshab yasaladi faqat ularni uh, farqi yordamchi fellar konnektivda turadi ya'ni yordamchi fe'llarni biz bilamiz mana shu yordamchi fe'llar konnektivda turadi farqi mana shunda va do'stlar e'tibor beramiz perfekt konnektiv qanaqa bo'ladi Demek perfect connective bu haben biz allaqachon otib bo'lganmiz perfect mavzusini ham zamonini ham haben zayn yordamchi fe'lni ham yaxshi bilasiz Demek perfect connective haben connective şekli, va zayn yordamchi fe'llarining present connective shakli va asosiy felning partisif 2 shaklidan yasaladi i habbe heart du habis hert er habbi heart Uh, biz buni o'tgan zamonda oddiy ya'ni perfekt konnektivsiz oddiy perfekt mo'zda tuzganimizda er hati ert bo'lardi bu yerda esa er habi herd ya'ni siz buni hali konnektiv mavzusini bilmasdan test noto'g'ri tuzilgan ekan to'g'ri javob yo'q ekan yoki siz testni tekshirganingizda ya'ni tekshirish uchun berganingizga to'g'ri javobni r er hab yozib qo'yganda siz shikoyat qilishingiz mumkin nima uchun habi bo'ldi habi faqat ikkita bo'lardiku deyishingiz mumkin qachonki siz konnektiv perfektni bilmasangiz va do'stlar davom etamiz ko'plik shaklida ehae zi haben giherd va bu ya'ni zayn fe'li qanaqa bo'ladi ix zaygi fag'in e'tibor beramiz do'stlar tuslanishiga zay duda ham zay bo'lib s t qo'shimchasini olyapti va ko'plikda esa n qo'shimchasini olyapti ya'ni zayn fe'li en qo'shimchasi o'rtada ortyapti e'tibor bergan bo'lsangiz xuddi mana shu tartibda qolgan kelishiklarda ham ya'ni qolgan shaxslarda ham tuslanadi endi esa do'stlar plyus com perfekt konnektiv shaklini ko'rib chiqamiz plyus perfect konnektiv ham perfect konnektivga o'xshab yasaladi lekin yordamchi haben va zayn fe'llari pretirtum konnektivda turadi ya'ni buni qoidani tushunmasangiz albatta jadvalimizga boqing dedim. mana demak e'tibor beramiz jadvalga Ich ich hätte gesagt, ich hätte gesagt, du gesagt. Du hättest gesagt, r het geat that hettn gesagt, er hätte gesagt, sie hätten gesagt, va bunda ham demak zayn fe'li xuddi biz o'rganganimizdek ikkinchi shaxsa s t qo'shimchasini qo'shish orqali yasalyapti endi esa do'stlar ikkalasi bo'yicha misolni ko'ramiz ich so iomn senikiga kecha kelganimda edi ya'ni bu senikiga kecha kelganimda edi kelgan edimemas kelganimda edi hali bormagan bu kelganimda edi orzu istak ma'nosida bo'lyapti shart desa ham bo'ladi va futur ans u futur 2, ya'ni futur 1 va futur 2 konnektivni ko'rib chiqamiz birinchi biz har doimgidek futur 1 dan boshlaymiz demak futur bar bu verden yordamchi fe'lining presens konyektivdan asosiy fe'lning esa infinitiv bar shaklidan yasaladi demak e'tibor beramiz tuslanishiga ikfarde fragen Ich werde fragen. Wer du verd fragen Er werde fragen. ya'ni e'tibor beramiz ich werde, ya'ni werden fe'li tuslanyapti lekin bu yerdagi asosiy fe'l fragen esa tuslanmasdan o'z holicha bo'lyapti ko'plikda esa wer werden fragen er vared fragen sie werden rae ya'ni i yerda har doimgidek t qolgani esa bir xil shaklda tuslanyapti va futur 2 ning konnektivi xuddi futur 1 ning konnektividek yasaladi faqat uning asosiy fe'li infinitiv 2 da ikki shaklidan olinadi masalan gefragt haben ich werde gefragt haben ya'ni bu perfektga ham o'xshaydi ich habe gefragt der edik lekin bu yerda ikvarde gefragt haben. Yani Fragen, die wir haben, haben viele ich werde gefragt haben. Du wirst gefragt haben. Sie werden gefragt haben. Wer werden gefragt haben? Er wird gefragt haben. Sie werden gefragt haben. Das ist die Mechtel. ist die 1 und die varden yordamchi fe'lining pritertum konnektiv biri va konnektivi asosiy fe'lning infinitiv bir shaklidan yasaladi helfen. Du würdest helfen. Er würde helfen. va bu yerda ham ko'plik shakli deyarli bir xil faqatgina yerda t qo'shimchasini olishini esimizda saqlab qolamiz va ikkinchi shakli ham xuddi birinchidek yasaladi faqat fe'lning infinitiv ikki shakli turadi masalan ich haben du ieholen haben xuddi mana shu tartibda bo'ladi va e'tibor beramiz konnektivning konditsionalist ikki shakli judayam kamdan kam ishlatiladi ya'ni ko'p ishlatilmaydi endi esa do'stlar so'z boyligimizni oshirish uchun so'z boyligi, boyligi qismiga ham o'tamiz demak sodir bo'lmoq patsig'in pasig'in sodir bo'lmoq rivojlanmoq and varoqlamoq blitg'n ya'ni biz kitob varoqni varoqlashimiz bu blitg'in kuzatmoq bitg'aqtin fikr di miynu haqiqat di varhayd demak burch bu deflikt ya'ni bu flikt deganimizda uh, burchlar emas burch ya'ni vatanga vatanni himoya qilish har birimizning burchimiz demak bu burch bu de deflikt eslab o'tmoq ernin e'tibor beramiz do'stlar er vinn bu eslab o'tmoq bo'ladi va keyingi fe'limiz demak bu zarar yetkazmoq Demek shedigin sheddik shadlik bu zararli degani va biz bunga beshedigin bi, qilib zarar yetkazmoq qilib yasar ekanmiz va keyingi so'zimiz meros darb bu meros degan ma'noni bildiradi endi esa do'stlar uyga vazifa sifatida siz mana shu mashqni bajarib kelishingiz kerak bo'ladi judayam oson albatta siz darsni yaxshi o'zlashtirgan bo'lsangiz sizda bu mavzu bo'yicha -chik, hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi va siz buni buniiga quyidagi fe'llarni qo'yishingiz kerak va ikkinchi misolimizda quyidagi nems tilidagi gaplarni o'zbek tiliga tarjima qilishingiz kerak va albatta ularni ma'nosiga va zamoniga e'tibor bergan holatda atigi to'rtta gapimizni tarjima qilib izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin bundan tashqari telegram kanalimizda ham maxsus uyga vazifalarni muhokama qilish tekshirish bo'yicha kanalimiz ochilgan barchasi sizning tilni o'rganishga bo'lgan ishtiyoqingizni oshirish va yanada qulaylik yaratib berish maqsadida shu bilan do'stlar bugungi konnektiv mavzusi bo'yicha darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi bugungi darsimiz aynan darsimizni kutib yurganlar uchun abituriyentlar uchun va barcha tilni o'rganayotganlar uchun foydali va qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman e'tiboringiz uchun rahmat do'stlar keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling nemis tilini o'rganishdan charchamang offija ziyn